Assalomu alaykum aziz teletomoshabin do'stlar. Sizlar bilan ilk marotaba kelajak insonlari dasturida didorlashib turganimizdan juda ham mamnunmiz. Shu didor hammamizga muborak bo'lsin. Komil ishonch bilan ayta olamanki, ushbu dastur sizga albatta yoqadi. Bugungi dasturimizning mehmoni parapsixolog, kelajak insonlari akademiyasining asoschisi Talia Xalaba. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz Talia. Xush vaqt bo'ling. Ko'rganimdan xursandman. Marhamat, o'tiring. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. O'zingiz qanday? Xudoga shukr. Talia, kelajak insonlari akademiyasini yaratishdan asosiy maqsadingiz nima edi? Kelajak insonlari akademiyasi juda ko'p yil orzu qilgan edim. Orzu qilganligimni sababi Isroilda ilk yillar yashagan vaqtimda e'tibor bergan narsalarim ko'pchilik balkim men o'shanday insonlar oldida bo'lgandirman. Juda ajoyib shirin suhan insonlar bo'lgan edi atrofimdagi odamlar va men hamisha ularga havasim kelar edi. O'zimga savol berar edim, nega hamma insonlar shunaqa bo'la olmaydi deb. Chunki biz bir kunda juda ko'p odamlar bilan uchrashamiz, gaplashamiz va barchasi ham biz istagandek bo'la olmaydi. Endi haqiqatan bu maktabni yaratishimni sababi 2015-yillari Theta Healing kurslarida ta'lim oldim. Theta Healing bu nima degani? Vayana Stable amerikalik parapsixolog yaratgan uslub hisoblanadi. Va butun dunyo bo'ylab bu uslub bugungi kunda juda yaxshi va yuqori natijalarga yetgan uslublardan biri. Bu uslub orqali insonlar juda ko'p emas. Insonlar dardlariga shifo topib, sog'ayib ketishgan va insonlarni ulg'ayishiga, o'sishiga, yaxshi tomonga yo'naltiradigan uslublardan biri hisoblanadi. Men bu uslubni 2015-yili ilk marotaba o'qishga borib, o'qib chiqdim. Menga juda ma'qul tushdi, juda yoqdi va men o'zim biron bir narsani yaratishga harakat qildim. O'shanda o'zimga savol berdim. Talia, sen dunyoni qanday ko'rasan? Seni dunyoing u qanaqa? Va ilk marotaba men o'zimni dunyoimni ko'rganman. Va mening dunyoimda insonlar sal boshqacha bo'lishgan. Qanaqa masalan? Masalan, insonlar so'z kuchini bilishgan. Insonlar his tuyg'uni tushunishgan. Umuman masofani ahamiyati yo'q bo'lgan. Mani dunyoimdagi insonlar hozirgi tilda aytganda ajoyib bir noyob qobiliyatli insonlardir. Va men o'sha dunyoda yashashni juda istashimni tushundim. O'zimga o'zim javob berdim. Talia, nahotki bu dunyoni yaratib bo'lmas. Va o'zimga o'xshagan juda ko'p odamlarni topdim. Butun dunyo taniydigan katta arboblar, juda ko'p kitoblar o'qidim. Va o'z dunyoimni o'sha men istagan mehr-muhabbatga to'la insonlar ko'zida tabassum, ko'zlari charaqlab turgan bir ajoyib dunyo edi va o'sha dunyoimga eltadigan yo'llarni qidirib juda ko'p kitoblar o'qib chiqdim. So'z kuchini bildim. Bizning hissiyotlarimiz kuchini bildim. Qanday qilib inson o'zida telepatik holatlarni rivojlantira olishini tushunib yetdim. Theta Healingdan tashqari parapsixologiya va boshqa ko'p bilimlarni olib o'zimni bir ajoyib maktabimni yaratib, o'zimni o'quvchilarimni shu tarzda o'qitishni istadim. Demak, siz ilm kamolatga yetkazadi insonni degan aqidaga to'liq amal qilgansiz va maqsadingizga erishgansiz. Rostini aytsam, men boshida 6 yil tabiblik yo'nalishida ishladim. Faqat tabiblik qildim. Lekin tabiblik qila turib o'z dunyoimni tasavvur qilar edim va o'z dunyoimni yaratar edim o'zimni fantaziyalarimda. Insonlar bilan masofada turib ishladim, shifoladim, juda ko'p yaxshi natijalarga erishdim. Bu hammasi Theta Healing bazasi
orqali bo'lgan narsalar edi. Insonlarni shifolab davolaganimdan keyin bu uslub juda ko'pchilikka ma'qul bo'ldi va qanday qilasan, nima qilyapsan, bizni ham o'rgat degan odamlar ko'paydi. Shu tarzda men Isroilda birinchi marotaba rus tilida kurslarimni ochdim. Undan keyin meni rus o'quvchilarimdan keyin isroilliklar tanidi. Isroilliklarga dars berdim. Undan keyin o'zbekistonliklar tanidi. O'zbekistonliklar meni taklif etishdi, qanday etib bizani o'zimizni o'zbek qizimiz chet ellarda dars berib, mana shunaqangi insonlarni mehr-muhabbatga, xursandchilikka, shodlikka yo'naltirib yuribdi-yu, nega bizani o'qitmaysiz? Nega bizaga ham o'rgatmaysiz? Deb yozganlar juda ko'p bo'ldi va bugungi kunda ularga rahmat aytaman, chunki ular sabab men o'zimni kurslarimni O'zbekistonda ochdim. Men o'zimga savol berdim. Mani maktabimni nomi qanday bo'lishi kerak? Mani birinchi kursimni nomi noyob qobiliyatli insonlar bo'lgan. O'shanda men o'zimga savol berdim. Maktabimni nomi nima bo'ladi? Kursni nomini-ku topdim. Va maktabimni ham nomini noyob qobiliyatli insonlar deb atashni istadim. Keyin aytdim, yo'q. Chunki bu yerda nafaqat noyob qobiliyatlar bo'ladi. Bu yerda maktabda biz boshqa tomonlama ham insonni baxtga, omadga yo'naltiradigan darsliklar ham bo'ladi, shodlikka, muhabbatga yo'naltiradigan darsliklar bo'ladi. Keyin shu zahoti mana aqlli ongim, o'zi hammani ongi juda aqlli bo'ladi. Qachonki biz ongga quloq solishni o'rgansak, biz buni juda tez anglaymiz. Ong bu aqlli narsa. Mana aqlli ongim har doim shunaqa deb atashni yaxshi ko'raman. Menga Taliya, seni dunyoing bor edi. Ha, dedim. Keyin dunyoing yaratilish arafasida turibdi. Ha, bu sen ko'rgan kelajak edi. Ha, seni kelajagingda qanaqa insonlar bo'lish kerak edi? Mehr, muhabbatga, muruvvatga to'la insonlar. Demak, kelajak insonlaring sening dunyoingdagi mehr muruvvatga to'la insonlar. Demak, nima deb aytasan? Degan ongimdan savol oldim. Juda savol menga ma'qul tushdi. Keyin men aytdim, demak, kelajak insonlari deb atayman. Chunki meni dunyoimdagi insonlar bu kelajakda, yaqin kelajakda bo'ladi. Va maktabimning nomini shu tariqasi kelajak insonlari deb atadim va men ishonaman, kelajakda insonlar mehr-muhabbatga to'la, insonlar bir-biriga ezgulik tilaydigan bir ajoyib inson bo'lishiga ishonaman. O'zi yomon insonni o'zi yo'q. Faqat muhabbatga tashna inson bor. Va biz qachonki o'sha insonga muhabbatni bera olsak, u inson ham yaxshi bo'lishiga ishonaman. Psixologlardan Deyl Karnegini yaxshi bilaman. Luiza Heyni yaxshi bilaman. Sizni yo'nalishingiz, demak, ularning mana shu ikkala men bilganim, ko'proq anglaganim va bilganim mana shu ikkala psixologga yaqinmi? Bular psixolog desa ham bo'ladi. Luiza Hey bu juda ajoyib ayol bo'lgan. Psixolog desa ham bo'ladi, lekin ular ko'proq motivator bo'lganlar. Insonni yaxshi tomonlarga motivatsiya qilib, dunyoga olib chiqib, yaxshilikka iltaydigan insonlar sifatida bo'lishgan ajoyib insonlar. Kitoblarini o'qiganman, Luiza Heyni affirmatsiyalarida katta bo'lganman. Hozir sizni kursingizda dunyo bo'yicha nechta odam o'qiydi? O'quvchilarim dunyo bo'ylab 200 dan oshiq o'quvchim bor bugungi kunda. O'zbekistondan menimcha 40 ta, 50 taga yaqin o'quvchim bor. Ajoyib natijalarga erishib, juda katta yutuqlarga erishgan va har bir o'quvchimning yutug'i meni yanada xursand qiladi. Nega? Chunki o'quvchimning yutug'i meni dunyoimga yana bir qadam yaqinlashtiradi. O'sha dunyoingizda biz ham bormi? Albatta. Har kim bor, hamma. Rahmat. Yaxshilikka intilgan inson bo'lsa, o'sha dunyoimda o'sha insonlarga joy bor. Siz ko'proq biz ijodkorlarga o'xshab ketasiz-da. Biz ham sizga o'xshab faqat ezgulik va yaxshilikni targ'ib etamiz. Bu meni nazarimda eng katta savobli ish. Endi Taliya,
Сөз күчі хақыда гәпірдейіз бойы. Сөз нема өзі бұл сіздіңчі? Сперва было слово, слово было у Бога и слово было Бог. Хар бір біз ішлеттедіген сөзіміз жүді көтті күчке еке. Азалда қадымлар сөз білен яратып, ва сөз білен юқ қылса болады. Деп жүді тоғыр етшіген, бәлкім о вақытлар ман бұ сөзлерінің манасынын чүмі гендірмен, лекеген бүгінгі күнде оларыны на қадар хақ гәпіні гәпірешкенлігіні чүніп етвамын. Нама үчін кімдір хайаты яқшы емес, ва нама үчін башқа бір инсанды хайаты яқшы. Бұны фарқлаш жүді осын. Сөзге бағылық мұ? Фақат сөзге бағылық. Әгер хайаты яқшы инсанды гәпірген гәпіге етібар берсеңіз, о нафақат яқшы гәпірады, о гәпірген гәпіге ішонады. Яни, о сөзіні ішончі білен тастықлайды. Хатта ялған гәпірядеген адам өзін ялғанларыға хам ішонады. Бір қыл пайты ішонады. Ва бұ қалат үнчәлік яқшы емес. Чүнкі ұ қалда ялған гәпірген ва ялғаныға ішонген. Инсанды хайаты ялған болады. Түнеапсіз мұ? Яни, біз өзімізні сөзіміз арқалі дүнияйымызны яратамыз. Хайатымызны яратамыз. Сөзіміз арқалі күнлігімізні яратамыз. Бүгінгі күнде бұ нәрсе олымлар таманлама іспатленген. Хар бір сөз өз вибрациясыға, өз күчіге, еге екенлігі. Яқшы сөз инсанды танасыда юқары вибрациялар ап келішіні, ва яқшы емес сөз инсан танасыға паст вибрациялар ап келіші бүгінгі таманда, фан тамандан іспатленген. Инсан аңге ажайып нәрсе, инсан көрген нәрсесіге ішонады. Доғыры. Ешткенігі камырақ. Лекен көргенге ішонады. Шының үчін, мамана шу татқиқатны оқучыларымге көрсатышыны жүді яқшы көраман. Яни, япон олымы Ямато Масару деген олым бар. О олым эксперимент қиген, татқиқат қиген. Ва хар бір сөзіні, вибрациясыны бұ қор үчкінлары орқалі текшірген. Мұхаббат сөзіні күші бұ жүді қам ажайып зарра болген. Аллах сөзіні күчі жүді әжайып, жүді чүрайлы болген. Ман оша нәрсені оқучыларымге көрсатышыны жүді яқшы көрамен. Неге? Чүнкі бұ хақиқат вафан томандан іспатленген нәрсі. Ва инсан көрген нәрсесіге ішанышты яқшы көрады. Фан томанлама іспатленген нәрсені көрсатканымдан кеген, хатта ке оқучыларым, тәле ұстаз, бұндан кеген гәпірмей қоямыз. Хатта ке оқучыларым бар ке, ойлап қарасам гәпірішімні ұмымен кереге еу екен дейшады. Чүнкі шарқ адабиатыда сүкіт ең яқшы амалдыр деген гәп бар. Демек бұ парапсихологияда қам қайсыдыр манада? Олар гәпіні ішлетмегенлігіні сабабыны чүнтір берама. Неге бұ гәпіні гәпірішады? Чүнкі яқшы сөз, яқшы қар үчкіні болады. Яқшы емес сөз, яқшы емес қар үчкіні болады. Ва олар оша нәрсені фарқына түшініп еткенден кеген, енді гәпірішке хажет еу екен, гәпірмей қоя қалайлік. Чүнкі яқшы емес сөзін айтып, танамызге жүдекатты негатив энергия тартып алып, ва бұ негатив энергиялар нәтижеде касалликке, сағламсызликке алып келішіні түшініп етішкенден кеген, олар маңге тәле ұстаз, біз гәпірмей қоя қалайлік, шында біз негатив тартмас екен бізді деп айтышады. Ва шында ман сауал берамын. Гәпірмәсілікні, үмкөаныны қылышыңгіз мүмкін. Ойламәсілікні че? Йоқ, ойламәсілік мүмкін емес. Ана, демәк? Хатта ке, хеш нәрсен ойламай апман деген пайтты қам, ойлайды одам. Демәк, гәпірмәсілік ечім емес. Сөзіні фікіріні пакылаш үчін ечім гәпіріш, лекен тоғыры сөзлеріні гәпіріш. Чүндіңіз мү? Икі ай трансформация вақты болады. Бұны ма трансформация? Яңгіланыш. Яңгіланыш вақты. Мысалыға, негативден позитивге өтіш, пакланыш, тазаланыш, үлғайыш вақты икі ай қысабленген азгіна ашышы, азгіна қалышы мүмкін, лекеген орта қысапты икі ай қысабланады. Яңи негативден
позитивге утишни истасангиз, уз устингиздан ишласангиз, 2 ой вақтада сіз сөзингизни, ундан кейин фикрингизни тозалай оласыз. Ва шу қатори өзингизни энергиянгизни хамда соғлығингизни тиклай оласыз. Талия, сөзнинг вибрациясы ҳақида гапирдингиз. Қанақ қилиб сөзни вибрациясини ҳис этиш мумкин? Juda ko'p insonlar bu narsaga e'tibor bermaydi. Chunki inson ongi har doim boshqa narsalar bilan band. Kerakli narsalar bilan emas. Inson yo o'tmishda yo kelajakda yashaydi. O'tmishda yashasa qo'rquvda bo'ladi, kelajakda yashasa umidsiz bo'ladi. Kundalik hayotda ham yashaydi. Yo'q, kundalik hayotda kam yashaydi. Ko'proq yo o'tmishda yo kelajakda yashaydi. Shuning uchun ong har doim band bo'ladi. Va ong vibratsiya sezishga vaqti bo'lmaydi. Hozir siz vibratsiyani sezasiz. Hozir ko'zingizni yuming-da 5 marotaba kasalxona so'zini qaytaring. Va ichki hissiyotingizga e'tibor bering. Nima sezyapsiz? Kasallarni? Yana nima sezyapsiz? Kasallarni sezganda nima his etyapsiz? Og'riq, dorilar. Endi esa ko'zingizni ochib bir chuqur nafas oling, sal chalg'iylik. Ko'zingizni yuming-da shifoxona so'zini 5 marotaba qaytaring. Va ichki hissiyotingizga e'tibor bering. Nima sezyapsiz? Shifo topayotgan odamlar. Vrachlar. Endi ko'zingizni oching. Boya kasallar dedingiz. Kasallar deganda ichingiz g'alati bo'ldi. Bu yerda shifoxonada shifo topayotgan odamlar dedingiz, ya'ni shifolanadigan. Shifoxona deb aytgan vaqtingizda sizda umid paydo bo'lyapti shifoga. Va ichingizda yengil vibratsiya kechyapti. Ha. E'tibor berdingizmi? To'g'ri. Kasalxona deganda ichingizda og'riqqa o'xshagan narsa keldi. Shifoxona deganda bir yengillik sezdingiz. To'g'rimi? To'g'ri. Bitta makonda nomi, lekin ikki xil tanaga ta'sir qiladi. Kasalxona so'zi insonni umidsizlikka chorlaydi. Shifoxona insonga umid beradi. Ya'ni yaxshi energiya beradi. Bitta makon. To'g'rimi? To'g'ri. So'zimizni kuchi. To'g'ri so'zni ishlatsak, biz hamisha sog' bo'lamiz. Chunki so'z vibratsiyalari inson tanasiga juda katta ta'sir qiladi. Va o'sha so'zlar aslida insonlarni shifosiz qiladi. Tushunyapsizmi? Stress bu keyingi bosqich. Mana shu yerda bitta savol bermoqchiman. Masalan, men hech ham kasal bo'lmayman. Demak, kasal bo'lmayman degan fikrim borligi uchun kasal bo'lmaymanmi? Birinchidan, kasal bo'lmayman degan fikringiz borligi uchun kasal bo'lmaysiz. Ikkinchidan, sizda sog'lik tomonida immunitet bor. Kasal bo'lmayman, ya'ni ishonch bor. Bu immunitet hisoblanadi. Bu holatda o'sha so'zingiz sog'lig'ingizga ta'sir qilmasligi mumkin, lekin hayotingizga ta'sir qilishi mumkin. Masalan, hayotingiz yaxshi bo'lmasligi mumkin. Kasal bo'lmayman degan so'z meni hayotimga ta'sir qilishi mumkinmi? Insonda negativ so'zi yo tanasiga ta'sir qiladi, yo hayotiga ta'sir qiladi. Tushunyapsizmi? Biz negativ so'zlarni kasalxona, bu negativ so'zlarni ishlatsak, bizning tanamizga ta'sir qilishi mumkin. Sizning holatingizda immunitet bor, ya'ni ishonasiz. U holda hayotga ta'sir qiladi. O'sha vibratsiya. Aytmoqchimanki, bu dunyoda hech narsa o'rinsiz emas. Hamma narsaning o'rni bor. Har bir vibratsiyani, har bir energiyani, har bir so'zni o'rni bor. Har bir insonning o'rni bo'lgani kabimi? Xuddi shunday. Va biz aytgan so'zlar bir tomonlama ta'sir qilmasa, mana sizning holatingizda sizda immunitet bor, ishonch. Bir tomonlama ta'sir qilmasa, boshqa tomonlama o'z o'rnini topadi. Shuning uchun
Har bir so'zni o'ylab gapirsak, buni yo'li juda oson. Ko'zingizni yumasiz, 5 marotaba qaytarasiz, ichki hissiyotingizga e'tibor berasiz. Yoqmadimi? O'rnini o'zgartirasiz, yana ko'zingizni yumasiz, 5 marotaba qaytarasiz va ichki hissiyotingizga e'tibor berasiz. Mana shu holatda vibratsiyalarni sezasiz. Bu nima ongni boshqarishga kiradimi? Bu ongni boshqarishga kiradi. Demak, har bir inson ongi orqali hayotini boshqara olishi mumkin. Albatta. Agar biz ongni boshqarishni o'rgansak, u holda biz o'z hayotimizni boshqara olamiz, chunki bizning ongimizdagi fikrlarimiz bizni hayotimizni boshqaradi. Agar bizning ongimizda yaxshi fikrlar bo'lsa, hayotimiz yaxshi tomonga albatta o'zgaradi. Ishonch bo'lsa, u holda yana o'zgaradi. Xuddi o'zingiz hozir aytganingizdek, men hech qachon kasal bo'lmayman deb ishonaman va men kasal bo'lmayman dedingiz. Ya'ni, sizning ishonchingiz sizning hayotingizni boshqaradi. Kelajak insonlari akademiyasi, demak, ong orqali insonlarga hayotni boshqarishni o'rgatadimi? O'z hayotini boshqarishni va mehr-muhabbatga to'la bo'lishni, qalblarida nur bo'lishni va nur insonlari bo'lishga eltadi. Chunki men o'ylaymanki, inson yaxshi bo'lsa, dunyoda yomonlik bo'lmaydi. Taliya, maroqli suhbatingiz uchun sizga tashakkur. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Rahmat, Nodirop. Azizlar, biz bilan RTV telekanalida qoling. Kelajak insonlari ko'rsatuvi faqat siz uchundir.